Selamünaleyküm hamaga. Sizlar bilan xudo, sizlar bilan bugun yana Grand Mobil Airport'damiz do'stlar. Jigarlar, sizlar bilan bugun yana 3-chi salon, premium salondagi mashinalarni ko'rib chiqamiz jigarlar. Va bu jigarda yana kommentariyada yozyapsizlar, yana aytib o'taman jigarlar. Bu videoni olishim sababi menga yana ikkinchi kontent bo'ladi bu narsa, ya'ni obnoveniyalar to'xtamaydi o'yiladi. O'sha obnoveniyada nimalar o'zgarganini men oldin qanaqa bo'lganini ham oraga qo'shib qo'yib, qo'shmasam ham hozirda masalan, ko'rib chiqaman. Bu premium salonda qanaqa mashina borligini bilmayman. Kirib ko'rmaganman to'g'risi. Qiziqmaganman, chunki pul bo'lmaganda qiziqmaganman. Xo'sh, birinchi mashinamiz 35 milliondan boshlanar ekan. Voy do, chiqib ketaveramiz ekan. Men bizga chiqib ketsak yaxshi edi. Chunki pul yo'q. 35 milliondan G63 MG 6X6 bor ekan. 35 million. 228 ga chiqar ekan. Audi R8 5 million 500 dik. Arzon-ku. Chota, nimaga? Srednyi salonni mashinasidagi narx-ku bu. 310 ga chiqar ekan tak. Audi RS6 4 million 200 308 ga chiqar ekan. Aha, buni bilaman. Restyling mas o'zi ham. Buni restyling degan versiyasi bor. U mas lekin RS7 4 million 900 300 ga chiqar ekan. Bu boshqacha versiyasi ekan. U Bentley Continental 12 million. Oh, mashinani olish kerak lekin atak. Yurak bor-ku. Test qilib ko'raylik shuni. Men yoqadi menga Bentley. Voy voy, farasi qay. Voy dod, mashinamiz ham mashina deb bu. Boshi bor-u. Mashin joyi bo'lmaydi, men burilayotgan payt orqa nimaga shunaqa bo'ladi. Upravleniyani to'g'irlash kerak. Tekis yursa zo'rlar. Lekin borib mashina bagatti ekan borib. Diskaku diska vashita. Yurak ekan mashina, yurak. Yana o'shanaqa bag kirib chiqmasak bo'lmaydi. Har testdan keyin kirib chiqamiz buni. Yaxshi, 12 million ekan, 285 ga chiqarkan BMW M8 8 million kazinoda tushadigan mashina 265 ga chiqarkan Jeep Grand Cherokee mashita monster. Atak sekin yurarkan 5 million 200. Lamba Huracan 15 million 285 ga chiqarkan u bo'ladi. BMW X5M o bu ham monsterlardan bittasi. 214 ga chiqarkan 4 million ekan. Narx qimmatroq. Cadillac Escalade, o O'zbeklar legendarni sevimli yurak mashinasi 211 ga chiqarkan 8 millionlik mashina. 60 millionga Bugatti Chiron 378 ga chiqarkan. Anu Audi 400 ga chiqardi. Bu 378 ga chiqarkan. Voy bilin, mashinada loq qotdilar odammi-de. Bizlar loq deb o'ylayapsizlarmi dedi-ku. Ford Raptor 3 million bo'ladigan mashina emas, men endi haydab ko'rganman, yoqmaydi menga 3 million. Lexus 570, voy dod, yurak bor-ku. Lekin sekin yurakam. Shu joyi bo'lmaydi. Maybach 8 million 252 ga chiqargan. Bu ham yurak. Geo Gle 63 9 million 900. Tuningi bilanmi? Normalniy spoiler bor, 244 ga chiqargan. Gellik yangi versiya restylingi 228 ga chiqargan 20 million. Oh. Maybach. Bu ham Maybach deb hisoblanadimi? V223. Bu yangi versiya. Voy dod. Mazza ekan lekin. 252 18 million. Porsche 911 12 million 300 314 ga chiqar ekan. Sekin. Shu joy bo'lmaydi. Loq qilishyapti odamlar. Mercedes AMG GT 63 S Litvin versiya 319 ga chiqar ekan. Diskasidan bilaman, deyman. Bizani Black Russia'da bunaka diskali çıkmaydı. Salonda bunaka diski yok. Nissan GT 9 milyon 700 246 ga çıkarken bunaka nak koyuş için maşine kamada 300 de yürüyüş kireydi. Hem GT'nin lok pas rock koyuyan vay bile. Bomaydı onda, bomaydı, bomaydı. Audi K7 2020. Bu Captiva bol şikiriyan torum. Ben Captiva diyemem kumun da boşya boşya.
6,5 milyon 235'e çıkarken Porsche Panamera Turbo 250 gitti. Panamera Rusya'da trend maşinlerden bir tanesi 250 GT'ye çıkardı bir Oscar. 8 milyon daha hem kımmat. Range Rover 8 milyon 200 tezik normal ne bu maşinaya unça tezden bilmedi bu. Hoş Rolls Royce Phantom 268. Uzun orijinal Phantom. Yani restyling tuning versiyonu 35 milyon ya. Lamborghini Urus 308'e çıkarken 20 milyon. Jaguar 12 milyon 320'ye çıkardı. Lekin mashinaga bitta yoki bir kamida full motor qo'ysa 400 dan ortiqqa chiqqanini ko'rganman. Haydab ko'rganman-da. 20 millionlik Maserati MC 12 352'ye çıkarken. Bo'ladi normalni. Tesla modeli 3 7,5 million tezlik 0. Nimaga unaqa bilmayman. BMW 760 li 8 millionga tezlikni ham yozishmagan. Chevrolet Koz yarım milyon. Böyle ya. Monster ku bu. Vay dağıt. Mordan karayla. Vay dağıt. Maşinem bu. Turt adamlık. Vay dağıt. Maşine vahşi de geldi. Upraline vahşi de zor. Lekin dışarı drift kılacağım böyle. Bu miydi maşin? Ya bunlar çok ki vahşi de zor maşin geldi. Olgan bo'lardim shu mashinadan. Tak. Yaxshi. Shunda bu ham oxirgisi ekan. Bo'pti jigarlar. Menga yoqqan mashinalardan bittasi shu. Va bu. Konechna u. Xo'sh, keyingisi Lamborghini Urus ham yoqadi menga. Bu yerda yana nima bor? Akula diskasi boshqacharoq. Ham ko'rinishi sal chotkiroq versiyasi. Bu ham yoqadi. Keyin V20 223. Oh, bu ham yurak bor-ku, yurak. We dot, we dot. Bir lisa vashi kaypoza kerak-ku. We dot, we dot. Vashi tezor. Mayli jigarlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, paka jigarlar.